Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda hudud informatsion dasturi studiyada men Jamshid Hojakbarov. Albatta, bugun har bir savdo shoxobchasiga kirsangiz, xariddan so'ng mana shunday QR kod taqdim etiladi. Albatta, bu o'zingiz uchun ham foyda. Lekin ayrim savdo shoxobchalarida mana shunday cheklar berilmayotganiga ham guvohi bo'lamiz. Xabaringiz bor, Sirdaryo viloyati Guliston shahrida QR kodli chek so'ragani uchun sotuvchidan kalta yegan bolaning videosi ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur voqeadan so'ng yosh mijozni Soliq qo'mitasi rahbari Sherzod Kubbiyev poytaxtga taklif qilib, minnatdorchilik bildirdi. Muxbirimiz lavhasi hozir shu haqda. Iste'molchilar biron narsa xarid qiladigan bo'lsa, sotuvchi unga albatta QR kodli chek taqdim etishga majbur. U mahsulot va uni xaridi haqida barcha ma'lumotlarni taqdim etadi. Xaridor olgan narsasidan qoniqmasa, uni qaytarib bermoqchi yoki boshqasiga almashtirmoqchi bo'lsa, bu jarayonni aynan chek orqali amalga oshiradi. Xalqimiz orasida chek olish madaniyatini shakllantirish maqsadida hatto QR kodlar orqali sotib olingan mahsulotlarga 1% keshbeklar ham joriy qilingan. Shunday bo'lsa-da, qo'shtirnoq ichidagi ba'zi tadbirkorlar tomonidan bu majburiyatlarni pisand qilmaslik holatlari ham bo'lib turibdi. Guliston shahrida yuz bergan holat bunga yaqqol misol. Do'kondan mahsulot xarid qilib, chek so'ragan 12 yoshli Shahboz ismli xaridor sotuvchidan kaltak edi. Ushbu holat ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalganidan so'ng, Soliq qo'mitasi rahbari Sherzod Qutbiyev bolani ota-onasi bilan birgalikda Davlat soliq qo'mitasiga taklif qildi. Butun soliq markaziy apparati Shahbozni tik turgan holda qarshi oldi. Qo'mita rahbari tomonidan minnatdorchilik sifatida tashakkurnoma, planshet va kitoblar to'plami taqdim etildi. O'sha kuni men do'konga borganimda meni sotuvchi urgani va men oyimning oldiga borib, boshqa chek so'ramayman deb keldim. Lekin soliqchilarni o'zlari chaqirishdi va menga dalda berishdi va tashakkurnoma aytishdi. Qo'rqmagin, biz seni oldingdamiz, sen to'g'ri ketyapsan deyishdi. Biz sen tarafdamiz deyishdi. Men hammaga chek so'rashdi, tavsiya qilaman. Chek olish nafaqat o'zimizga, hatto davlatga ham foydasi tegadi. Tadbirkorlik subyektlari onlayn NKM va virtual kassalardan foydalanishi hamda xaridorlarga QR kodli fiskal belgili chek berishi shart. Chek bermaganligi uchun esa 5 million so'mdan 10 million so'mgacha bo'lgan miqdorda jarima solishiga sabab bo'ladi. Hozirda bolani kaltaklagan sotuvchiga nisbatan ma'muriy ish qo'zg'atilgan. Mahsulot xarid qilsangiz, chek olishni unutmang. Bu xaridorning huquqi, sotuvchining esa majburiyatidir. Muhiddin Ergashev, Abdulazab Samatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Ayni mavzudan uzoqlashmaymiz. Sirdaryo viloyatidagi do'kon sotuvchisi va 12 yoshli bola bilan bog'liq muammo bolalar ombudsman tomonidan o'rganilib, ish hujjatlari jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudiga yuborildi. Xo'sh, jahl qilib o'z kuchini yosh bolaga ko'rsatgan sotuvchiga nisbatan qanday jazo chorasi qo'llanildi? Navbatdagi lavhada bu haqda batafsil so'z boradi. Kuzatuv kamerasiga sotuvchi bolani urgani aks etgan tasvirlar muhrlangandi. Ushbu video hamda bu kabi dalillar jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudida ko'rib chiqildi. Biroz uzr, ukajon, sen bunaqa ish qilishingni xafa bo'lmaganman, o'sha kuni jahlim chiqib turgandi. Men bunaqa bo'lishini xohlamagandim, biroq boshidan silab turib, "Uka, qo'y, mana shu mahalladoshimiz qo'y, qachon kelsin eshigim ochiq" deb biroz aytsalar, o'sha magazinga ham qadam bosmasdik. Sud davomida guvohlarning ko'rsatmalari ham tinglandi, ammo sotuvchi o'zini oqlash maqsadida bir nechta vajlarni aytib o'tdi. Men asabiylashtirdim, bu yer ketaqaymaydi bo'lachim, keyin qasam kirma gapishdim, bu yoqishdim dedi. Qasam vaqt qo'yib turdi, ko'tardi. Qachonga desam tushunmayapti. Asabiylashib ushbu ma'muriy huquq buzarlik ishi mazmunan ko'rib chiqilgach, sudning qarori e'lon qilindi. Do'kondagi mavjud kamera yozuvlaridagi yozuvlar, jabrlanuvchi hamda guvohlarning bergan ko'rsatmalarining to'liq tasdiqlanganligi sababli mazkur do'kon sotuvchisining harakatlarida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183 moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomatlari aniqlangani sababli unga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. O'z huquqlarini talab qilgan shaxslarni talablarini bajarmasdan uni jamoat oldida kamsitish, haqorat qilish ma'muriy huquq buzarlik ekanligini ushbu sudlanuvchi orqali barcha sotuvchilar tushunib yetishlari darkor. Sevar Ahmadqul va Rustam Qosimov, Hudud informatsion dasturi uchun Sirdaryodan. Jazirama issiq sabab jahonning ko'plab davlatlarida o'rmon yong'inlari sodir bo'lmoqda. Endi navbat xorij xabarlariga.
Yevropaning ayrim mamlakatlarida o'rmon yong'inlari kuzatilmoqda. Xususan, Bulgariyaning turli hududlarida aholi uchun vaqtinchalik yashash joylari tashkil etilgan. Portugaliyada kamida 25 kishi tabiiy ofat oqibatida jarohatlangan. Bulgariya va Gretsiyaning qator manzillarida ham yong'inlar avj olgan. G'azo sektori janubida Xan Yunus shahriga Isroil tomonidan uyushtirilgan hujum oqibatida kamida 70 kishi halok bo'ldi. 200 dan ortiq odamlar yaralangan, qurbon bo'lgan va jarohatlanganlar orasida ayollar hamda bolalar bo'lgani ma'lum qilindi. Isroil rasmiylari ushbu hududdagi joylashgan gumanitar zonaning bir qismidan tinch aholini evakuatsiya qilishni buyurishmoqda. Mamlakatimiz armiyasini yetuk kadrlar va qudratli harbiy texnikalar bilan boyitish borasida bir qator tizimli ishlar olib borilmoqda. Tez kunlarda qurolli kuchlarimiz yangi transport vositalari bilan boyish kutilyapti. Bu yangilangan Arslon va yengil zirhli Tarlon harbiy mashinalaridir. Navbatdagi lavhamizda ular haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Ixchamlik, xavfsizlik va jangovar salohiyat bugungi kun armiyasi uchun birinchi navbatda qo'yiladigan talablar hisoblanadi. Mudofaa tizimini aynan shunday texnikalar bilan boyitish esa kuch va ishonchni ikki hissa oshiradi. Takomillashtirilgan taktik va texnik xususiyatlarga ega yangilangan Arslon va yengil zirhli Tarlon harbiy mashinalari ayni shu maqsadlarga mos keluvchi texnikalardir. Mamlakatimizda birinchi marta qayta ishlangan va ishlab chiqarilgan zamonaviy zirhli transportyor kecha-yu kunduz eng yaxshi tartib va yuqori darajadagi himoyani amalga oshirishga moslashgan. Mashinani ishlab chiqarishda Mudofaa vazirligi huzuridagi ishlab chiqaruvchilar va Mudofaa sanoati agentligi hamkorligida ko'plab tadqiqotlar va xorijiy tajribalar o'rganildi. Mashinaning old qismi NATO standartlarining 6-sinfiga, yon va orqa qismlari esa 4-sinfiga muvofiq. Trotil ekvivalentida 10 kg mina himoyasiga ega, 8 g'ildirakli zirhli transportyor takomillashtirilgan tuzilishga ega. U har qanday iqlimga moslashtirilgan bo'lib, xodimlarni tashish, yuqori xavfli hududlarda maxsus vazifalarni bajarish, dushman shaxsiy tarkibi va zirhli mashinalarini yo'q qilish, uzoq va yaqin masofalardagi nishonlarga yuqori aniqlikda o't ochish kabi vazifalarni bajaradi. So'nggi yillarda qurolli kuchlarni zamonaviy qurol-aslaha va harbiy texnikalar bilan mutlash ishlari amalga oshirilmoqda. Sinovlar natijasida biz shunga amin bo'ldikki, ushbu taqdim etilayotgan texnikalar nafaqat kunduzgi sharoitda, balki tungi sharoitda ham harakatlanishni to'liq ta'minlab beradi. Ayniqsa, ularning himoya xususiyati juda ham yuqori, shaxsiy tarkibni hayotini saqlab qolish bo'yicha barcha imkoniyatlarga ega texnikalar. Tarlon ko'chma guruhlar, nazorat punktlari va jangovar patrullarni qo'llab-quvvatlash, qo'shinlar va avtotransport kolonnalarini jangovar himoya qilish, mashina ekipaji va qo'shinlarni o'qotar qurollardan himoya qilish uchun ishlatilishi reja qilinmoqda. Avtomobil korpusi polimer zirhga asoslangan materiallardan tayyorlangan. Avtomobil yopiq raqamli aloqa vositalari va sun'iy yo'ldosh navigatsiya tizimi bilan jihozlangan. Bugungi kunda mamlakatimizdagi ikkita xususiy korxona tomonidan mazkur yengil zirhli mashinalar ishlab chiqarilmoqda. Sinovlar o'z yakuniga yetgach, mudofaa tizimimizda mashinalardan foydalanish boshlanadi. Muhiddin Ergashev, Abdulazab Samatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Yoshlar o'rtasida sportning futbol turini yanada ommalashtirish maqsadida mahalladan respublikagacha tizimiga asos solingan. Unda yosh iste'dod egalarini seleksiya qilish maqsadida 2022 yildan boshlab Davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqalari o'tkazilib kelmoqda. Muxbirimiz Shahnoza Qalandarova joriy yilgi musobaqalarining Xorazm viloyati bosqichidan xabar beradi. Sporting futbol va mini futbol turlari bo'yicha o'g'il bolalar va qizlar o'rtasida aprel oyidan boshlangan musobaqalarda ishtirok etish uchun viloyatdagi 531 ta mahallalar kesimida jamoalar shakllandi. Urganch shahridagi Xorazm sport majmuasida tashkil etilgan final bahsiga barcha bosqichlarda g'olib bo'lgan Urganch va Gurlan tumani yoshlari yetib kelishdi. Joriy yilda 30 mingdan ortiq havaskor yoshlarni qamrab olgan mazkur sport musobaqalari o'z muxlislariga ham ega bo'ldi. Har bir jamoani qo'llab-quvvatlab kelgan futbol ixlosmandlari o'yinning yanada adrenalinga boy bo'lishiga yordam berdi. Hisobni Urganch tumani yoshlari ochib berishgan bo'lsa-da, so'nggi daqiqalarda raqib jamoasiga kiritilgan gollar hisobida 2-1 natija bilan gurlalik yoshlar respublika bosqichi yo'llanmasiga ega bo'lishdi. O'yin juda qiyin bo'ldi. Komandaga rahmat, avvalam bor. Hamma bor kuchi bilan harakat etdi shu oxirgacha. 10 kishi bo'lib qolgan bo'lsak ham shu umidni uzmadik avvalam. Kelgan muxlislarga shuncha uzoqdan kelib yordam berib turgan uchun chindan rahmat. Bor kuchimiz bilan harakat qildik va g'alabaga erishdik. G'olib va sovrindorlarga diplom va medallar, esdalik sovg'alari tantanali tarzda topshirildi. Shundan so'ng xushovoz xonandalar tomonidan konsert dasturi taqdim etildi.
Mavzudan uzoqlashmaymiz. Qashqadaryoda ham Davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqalarining hududiy bosqichi g'oliblari aniqlandi. Hozir shu haqda. Finalda xotin-qizlar o'rtasida tashkil etilgan Davlat xavfsizligi xizmati kubogi futbol musobaqasida Qarshi shahri hamda Muborak tumani 3-sektor jamoalari g'oliblik uchun bellashdilar. Erkaklar o'rtasidagi mini futbol musobaqalarida esa Qarshi tumani Yangobod mahalla fuqarolar yig'ini hamda Kasbi tumani Oqqamish mahalla jamoalari bellashdilar. Mini futbol bo'yicha xotin-qizlar o'rtasida o'tkazilgan final bahsida Qarshi shahri jamoasi yirik hisobda g'alaba qozonib kubokni qo'lga kiritdi. Erkaklar o'rtasidagi final musobaqasida Qarshi shahrining Kat mahallasi jamoasi Koson tumanining Arabxona mahallasiga imkoniyatni boy berib, kumush medal bilan taqdirlandi. Taassurotlar a'lo daraja bo'ldi. Raqib jamoamiz ajoyib tayyorgarlik ko'rishdi, buni biz bilamiz. Hammamiz yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Bu yergacha kelishda o'zi bo'lmaydi. Xudo xolasa respublika bosqichini biz qo'lga kiritdik. Bundan buyog'iga g'alabalarda davom ettirib ketamiz. Raqib jamoaga keyingi yillarga omad tilab qolaman. Jarayonlar yakunida esa estradamizning yorqin yulduzlari Qashqadaryoliklar uchun kuyladi. Aytish joizki, Qashqadaryoda bu kabi tadbirlar katta tantanaga aylanib ketadi. Sovrindorlar esa sovg'alarni viloyat hokimi qo'lidan oldilar. Dasturimiz davom etadi. Buxoroda temirchilik san'ati namunasi hisoblangan naqshinkor po'lat pichoqlar yasaladi. Ushbu hunar Kamolovlar sulolasi tomonidan davom ettirib kelinmoqda. Muxbirimiz Muhiba Allayeva ana shunday noyob san'at asarlarining yaratuvchisi salkam 80 yoshli Shokir otaning ustaxonasida bo'ldi. Har ertalab piyoda sayr qilish, nevara-evaralar bilan mutolaa qilish hamda sevimli ustaxonasida shogirdlarga temirchilik hunar sirlarini o'rgatish otaxonning kun tartibiga aylangan. Bu hunarni egallash uchun temir kabi irodaga ega bo'lish lozimligini 79 yoshida ham isbotlamoqda u. Shu hunar bilan butun dunyoni ko'rib keldim. Yevropa demaysizmi, Amerika demaysizmi, boshqa mamlakatlar bo'lib shu kasbimni davom etib kelyapman. 17-ta nabiram bor. Yetikte abiram bor. Bunday davlat kimge bor? Hangi boruşu? Bu temirçilik kasbı hiç kaçın yıkılmaydı. Bir kişiye kayçı gerek, bir kişiye bıçak gerek, bir kişiye ketmon gerek, bir kişiye uğrak gerek. Şu bıçak ne? Damask bıçakı. Lakin aslide Bukhara'dan çıkan bıçak. Onu otu cevherdor. Onu orası da her kıl metaller buladı. Yumuşak metal, katlık metal. Bıçak özüden özü kesmeydi. Onu soğuruş gerek. O butun veriş gerek. Onu e'tibor berish kerak. Bitta mana shunday pichoqning yasalishi uchun bir hafta muddat talab etiladi. Otaxonning humo qushi aks etgan minorani yasaganiga esa mana 20 yil bo'lmoqda. Haligacha bunaqa san'at asarini hech kim yasay olmadi. Bu buyum millionlarga baholandi, ammo sotilmadi. Sababi unda ustaning qalb qo'ri va butun mehri aks ettirilgan. Bilasizmi, fantaziya katta. Mana xayolimga ko'p narsa bor. O'shani endi avval tasavvur qilish kerak. Men 35 xil qaychini yaratdim. Hozir ana shu qaychilar bor-ku, hammasi. Shu ko'ryapsiz-ku, u mana fantaziya. Bunga ko'rib boshqa odamlar oldilar. Toshkentda yo'q bunday, Samarqandda yo'q. Faqat Buxoroda bor. Shokir otaning tashabbusi bilan ularning mahallasida ham qadroslagan temirchilik ustaxonasida bugun shogirdlar bepul hunar sirlarini o'rganishmoqda. Ularning ham noyob asarlari to'planaverishi bilan Shokir ota bu manzilda ham uy muzeyi tashkil etishni niyat qilgan. Muhiba Alayeva, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi. Toshkent davlat transport universitetida bituruvchilarga diplom topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Ma'lumot uchun ushbu universitet respublikamizdagi transport sohasida malakali va yetuk kadrlarni tayyorlaydigan tayanch oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 4-maydagi 47.03 sonli qaroriga muvofiq Toshkent temir yo'llar muhandislari instituti, Toshkent avtomobil yo'llarini loyihalash, qurish va eksploatatsiyasi instituti hamda Toshkent davlat texnika universitetining aviakosmik texnologiyalar fakulteti negizida Toshkent davlat transport universiteti tashkil etilgan. Hozirda ushbu universitetda 9 fakultet, 65 ta yo'nalish, 45 ta magistratura mutaxassisliklari mavjud. Shuningdek, 20 mingdan ortiq talaba tahsil olmoqda. Bugungi tadbirda universitet rahbariyati bitiruvchi universitet bilan hamkorlikdagi tashkilotlar, kompaniya rahbarlari, ota-onalar, talaba yoshlar hamda ommaviy axborot vositalari ishtirok etdi.
Bu okuv yılıda üniversitede bakalavr kundizgi şekli boyunca 2653 nafar, magistratura bosqichi boyunca 124 nafar bitiruvchi bitirdi. Hozirgi kunda 1181 nafar bitiruvchilarga ishga joylashish boyunca takliflar bildirildi. Bitiruvchilarning 10 nafari üniversitede imtiyozli diplom bilan tamomladi. Yangi 2024-2025 okuv yılidan boshlab energetika muhandisligi, mexatronika va robototexnika, atrof muhit muhandisligi, kosmik texnologiyalar, mexanika muhandisligi kabi bakalavriat yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yiladi. Xabaringiz bor, joriy yilda telekanalimiz tashkil topganligiga 10 yil to'ladi. Sana munosabati bilan shu kunlarda joylarda katta gala konsertlar tashkillashtirilib kelinmoqda. Coca-Cola va MyFi festivalining navbatdagi mega shousi 27 iyun kuni soat 19:30 da poytaxtimizdagi Yangi O'zbekiston bog'ida bo'lib o'tadi. Unda Rayhon, Shohrux rapper, Afruza Lola, Yorqin Xo'ja Umarov, Shohrux Xon, Shahriyor, Jahongir Fozilxonov va albatta DJ Ne'matilar sizlarning xizmatingizda bo'ladi. Ana shunday ajoyib va unutilmas kechani o'tkazib yubormang. Demak, 27 iyul kuni Yangi O'zbekiston bog'ida soat 19:00 da sizlar bilan ko'rishamiz degan umiddamiz. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarim shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat barchangizga.